Assalomu alaykum Cherry Farg'ona obunachilari. Bizning Cherry avtosalonimiz Farg'ona shahar Axunbobayskiy massiv Zakanal 3 da joylashgan. Bugun yana sizlar bilan to'liq obzor qilib chiqamiz mashinalarni. Kimga qaysi biri qiziq bo'ladigan bo'lsa, quyidagi raqamlarga telefon qilishlaring mumkin. Ungacha biz sizlarga bittadan yana qaytadan ko'rsatamiz. Ko'p obunachilar so'rayapti. Mana bu mashina qanaqa, bu mashina qanaqa, общий bitta obzor qilamiz, chunki biz отдельный video chiqarib bera olmayapmiz, ulgurmay qolyapmiz ko'p obunachilar talabiga binoan. Bu Ariza 8 modeli hozirgi kunda ko'p odam xohlayotgan mashina hisoblanadi, chunki Farg'onada ham juda kamdan kam ko'rinib qoldi shaharning ichida. Ariza 8 modeli bu gibrid bo'ladi, 347 ot kuchi, 0 dan 100 gacha 6.9 sekund. Tezlikni sevadigan odamlar uchun juda mos. Xo'p, mashinani 1.5 turbina motorda bo'ladi, DVS motori ham mashinani harakatlantirib beradi, ham tok ishlab chiqarib berib turadi. Mashinaning oldi faralari matritsa, ya'ni burilganda fara burilmaydi. Bu alohida fara yoqib beradi bir tomoniga. Ichki saloniga keladigan bo'lsak, ichki salon polni qora eko ko'jadan bo'ladi. Buni bu tomoniga chastiga e'tibor beradigan bo'lsangiz, alohida qilib ishlangan. Bu dazi abdufi ham bor yonida. 3 talik pamyat sideniya. Mashinani yana bitta nima to'xtaladigan joyi, o'zini Suxoy tumani ham bor 3 talik. Xo'p, mashinaning ichki 16 xil podsvetkada bo'ladi. Mashina start stopda yurmaydi, bu tormozda bo'ladi. Tormoz bilan yurg'iziladi. 3 talik mod tizimi, ya'ni eko, normal, sport. Bu xuddi o'sha aytgandek, sportga oladigan bo'lsangiz 6.9 sekundda 100 ga chiqib beradi. Mashinaning o'zini iOS tizimi, ya'ni bu ichidagi salondagi ifloslangan havoni tashqariga tortib berib, sizga toza havo kirgizib beradi. Xo'p, yana bir qulayli tomonlari, bunda o'zini 360 kamerasi, slipoy zonasi, полоса удержания, беспроводной зарядка. Xo'p, korobkalar robot bo'ladi, ya'ni bunda tezdanish kattaligini hisobiga bunga robot qilingan, chunki o'ziga o'zi javob berishi kerak. Sideniyalarda abagrev hamma narsasi bor. Dazi panoramli lukgacha ko'p sedanlarda ko'rsalaring, oddiy luk bo'ladi. Bunda panoramli luk. Shuni hisobiga. Xo'p, o'zini xolodilniklarigacha bor. Ya'ni konditsioner yoqib qo'yadigan bo'lsangiz, o'zi yonib turadi. Har doimgidek. Arqa chast ham juda keng. Chunki orqasida o't tikka turib ketilmaydi. Mana ko'rsatib ham berishim mumkin. Sideniya oldidagi yotgan turibdi. Yotgan holatda ham men bemalol mana joy qolyapti. Chunki bu oldidagi yotib olgan. Shuni hisobiga narigi tomonda undan kengroq. Bemalol. Orqada ham abagreflarigacha bor. Mashina o'zi 30% shumkada, zavodskiy shumkada bo'ladi. Ya'ni buni zavodda o'zi bir sloy shumka qilib beradi. Ko'chaga olib chiqib shumka qilishim kerak degan muammoingiz yo'q. Xo'p, bagaj hajmi 570 litr bo'ladi. O'zini Sonydan original subwooferi, ya'ni 12 ta subwoofer bilan jihozlangan bo'ladi mashina. Muzikani yaxshi ko'raman deganlar uchun ham juda mos. Xo'p, keyingi mashinamizga keladigan bo'lsak, buni narxi 365 million. Buni ham naqdga, avtokredit, lizing, rassrochka xohlagan yo'lingiz bilan olishingiz mumkin. Keyingi mashinamiz eng katta mashinalarimizdan bittasi Tiggo 8 Max bo'ladi. Bu 2 turbina motorda, to'rala balon tortadi, 6 xil mod tizimida yuradi. Ya'ni bu mashina katta akalar uchun nida. Mashinaning yurishiga ham e'tibor berasizlar. Motor hech qancha ovozi bo'lmaydi motorda. Rollar, polni elektronli bo'ladi. Head-up display bo'ladi mashinani. Bunda ham robot korobka, беспроводной zaryadka, 360 kamera, video registratorigacha bor. Ya'ni video registrator qo'yishim kerak degan narsa muammo bo'lmaydi. Xo'p, bunda massajlari, atamankalari, ichki salonni ko'radigan bo'lsangiz, qolganlariga qaraganda buni rangi boshqacha ishlangan. Chunki bu Max. Shuni hisobiga boshqacha rang bilan ishlangan. Bunda ham 3 talik pamyat sideniya bo'ladi mashinada. 7 kishilik oilaviy sayrga chiqaman deganlar uchun, toqqa chiqaman deganlar uchun juda mos mashina. Ya'ni orqasi ham juda keng, 3-chi qatori ham bor, 7 kishilik. Orqalarida ham abagreflarigacha bor. 19 dyumlik quyma diskli balon, tormozdosh sistemasi to'ralasida ABS bor, keyin nezavisimli bo'ladi. Ya'ni toqqa chiqish uchun juda mos narsa. Bu ikkalasi alohida ishlab berib turadi. Mana ko'rishlaring mumkin, 14 plus hisoblanadi. Bu 14 yoshdan kattalar bemalol o'tirishi ham mumkin. Endi yosh bola bo'ladigan bo'lsa, yosh bolalarga juda qulay. O'zini orqada subwooferi mana Sonydan, xuddi narigi Ariza 8 da ko'rganimizdek bunda ham bor.
o'zini shtorkasi ham bor, 7 kilogacha yuk ko'taradi. Bular polni elektronniy bo'ladi. Qo'l qolib ketadigan bo'lsa, yosh bola qolib ketadigan bo'lsa, qisib qolmaydi. Bizda hamma mashinalar shunaqa chiqarilgan. Bu Tiggo 8 Pro Maximiz 481 million. Bu 3 ta pozitsiyada bo'ladi. 400 million, 418 million, 481 million. Ya'ni bularga uchala pozitsiyasiga ham hozirgi kunda 25 million skidkasi bor, naqdga, avtokreditga. Kelsalar test drive'ini qilib ko'rib, yoqqanini olishlaring mumkin. Keyingi modelimiz Tiggo 7. Bu oldin Pro edi, hozir premium bo'lgan. Bu yangi restyling varianti 2026. Ya'ni buni arqachasini ko'radigan bo'lsak, arqalar ham o'zgargan. Faralar juda boshqacha chiqdi. Neobычный chiqdi mashinani. Bagajlar ham o'zgargan ancha. Ochilishlariga e'tibor bersangiz, plotni ochilib beryapti, ovoz yo'q. Arqa bagaj kattalashgan. Buni orqasida balon pastga tushirilgan, ya'ni propan qo'yaman deganlar uchun juda moslashtirilgan. Oldingilarda birga bir bo'lgan. Xo'p, buni orqasida o'zini podsvetkalari, chunki arqani ochganingizda o'ziga kerak bo'ladi. Bu ham xuddi shunaqa elektronniy. Qo'lda qo'yadigan bo'lsangiz, qaytarib ochib oladi. Xo'p, ichki saloni. Arqa tomondan boshlab ketaveramiz. Arqa tomonida ham bemalol qo'l qo'yadiganingiz eko kojada abagreiflarigacha bor. Bemalol arqadan o'zingiz boshqarib nima qilishingiz mumkin. O'zini silpoy zonalari. Sonydan bunda ham original kolonkada bo'ladi. Ichi buni restyling deganim sababi, buni ichi Tiggo 8 bo'lib keldi. Qorasi, unda jigarrang qorasi bor, uni ham birinchi pozitsiyasi qora bo'ladi. Bunda ham беспроводный zaryadka, panoramniy luk, displeyi hamma yo'g'i bo'ladi. Bu ham sidinalari elektronniy bo'ladi. Oddiy richagda bo'lmaydi. Diskalarimiz o'zgardi. Hozirgi kunda diskalar oldin boshqacha edi. Diskalar neobычный bo'lib keldi. Keyin tormozdosh sistemasi. Asosiy bunga e'tibor berilgan narsasi, buni korobkasi oldin variator bo'lgan, hozirgi kunda robot bo'ldi. Shuni hisobiga mashina ham kuchaydi. Keyingi mashinamiz 7 Pro Maximiz. Bu 7 Pro Maximiz 7 Pro'ni eng katta 3-pozitsiyasi hisoblanadi. Bu 1.6 turbina, to'rala balon tortadi. Bu ham off-roadga chiqaman deganlar uchun juda mos mashina. Ya'ni bu ham 6 xil mod tizimida ishlaydi mashina. Ichlari polni ikkitalik sidina pamitda bo'ladi mashina. Ichi bunda ham robot bo'ladi. Robotda беспроводный zaryadka, panoramniy luk, 360 kamera, silpoy zona, polоса удержания. Nima udobstvo bo'lsa bor mashinada. Ya'ni yo'lda, uzoq yo'lda odamni charchatmaydi. Bemalol minib ko'rishlaring mumkin, kelsalar test drive ham bor. Mashinani buni asosiy yana nimalar, arqalari ham polni eko kojada bizdagi hamma mashina. Hamma mashina eko kojada 30% shumkada bo'ladi mashinalarimiz. Bunda ham 18 balonda bo'ladi. Buni asosiy nima beradigan joyimiz, urg'u beradigan joylarimizdan bittasi bagajda o'ziga birga bir baloni bo'ladi, zapaskasi. Ya'ni kichkina dagatka balon bo'lmaydi. Bemalol o'zini olib qo'yib ketaverasiz, uzoq yo'lga ketayotgan bo'lsangiz. Dagatkani qo'yib vulkanizatsiya oqtarmaysiz, qatta balonimni yamab olsam-ekan deb. Buni ham narxi 365 million, narginiki 345 million, keyin buni birinchi pozitsiyasi bor 300 million. Bularda ham xuddi shunaqa 25 million skidkasi bor, naqdga, avtokreditga kelib lizingga ham, rassrochkaga ham olsalar ham bo'ladi. Xo'p, keyingi modelimiz Tiggo 8 gibrid. Bu gibridimiz xuddi Arizo 8 da davomchisi bo'lib chiqdi. Motorlari bir xilda 347 ot kuchi, 1.5 turbina motorda 0 dan 100 gacha 805 sekund. Faqat rasxodda farqi bor. U 4 ta qilsa, bu 5.5 ta rasxod qiladi, chunki bu gabarit kattaligini hisobiga. Ichki saloni, ichki salon polni o'zgargan, monitor alohida bo'lgan, 24 dyumlik monitor. Ya'ni bunda alisalari ham bor. Ya'ni alisa qolganlarda ham bor. Bunda alisalari head-up'i, беспроводной zaryadkasi. Bunda ham bor bir xilda video registrator. Ya'ni bunga haligi video registrator bor, o'zi olib ketadi, bas bunga oddiy chip qo'yasiz, yozib olib ketaveradi. Bemalol yo'ldagi hamma narsani olib beradi. Xo'p, ichki salon bunda asosan nima beradigan bo'lsangiz, e'tibor beradigan bo'lsangiz, qora bo'lgan. Oq bas. Bunga bitta tonirovka uriladigan bo'lsa, bu juda neobычный mashina bo'ladi. Bularning garantiyasi, gibridlarimiz garantiyasi eng ko'p garantiya hisoblanadi. 8 yil akkumulyatoriga beradi, 7 yil elektronikasiga beradi, 200 ming kilometr motorga beradi. Ya'ni bu degani o 5 yildan ko'proq yuriladi bemalol mashinada, motorining o'zida. Orqasi sidinalar, bunda ham abagreif bo'ladi. Bemalol jildirib o'zingizga moslab olaverasiz. Balonlar 19. Bunda ham
ko'ti tashlab yubormaydi, nezavisimli bo'ladi, balkada bo'lmaydi. Arkasi mana bunda ham xuddi o'sha 7 kishilik, chunki 8larimiz hozirgi kunda 5 ta pozitsiya bo'lib qoldi, chunki ikkita gibrid qo'shildi. Shuni hisobiga hammasi 7 kishilik chiqarilgan. Buni o'zini zaryadkasi 220 voltga qo'yiladi. Uyga hech qanaqa bungaligi stabilizator nimalar kerak emas. Bunda zapaska yo'q, bunda o'zini yamab beradigani bo'ladi. Buni yana agar qiziqqanlar bo'lsa, bunga o'zini to'liq obzori YouTube kanaliga qo'yilgan. Cherry Farg'onaga o'shanda ko'rib olsalar ham bo'ladi. O'zini samoferi и orqada miyasi bo'ladi. Bu ham bir xilda elektronniy. Buni narxi bu ikkita pozitsiyada bo'ladi. Gibridi 430-450 million. Skidkasi 400 million bo'ladi naqd bilan avtokreditga. Xo'p, keyingi modelimiz Ariza 6. Ariza 6 ni hozir ichkarida salonimizda ikkinchi pozitsiyasi 1.5 turbina bo'ladi buni motori. 140 ot kuchi, 100 ga 7 ta rasxod qiladi. 92 plus bo'ladi, chunki mashina Euro 6 standartga javob beradi. Mashinaning ichi polni qora eko ko'jadan bo'ladi. Eko sport yuradi mashina bir xilda. Ovozlari mashinaning ovozi hech qancha chiqmaydi. Keyin bizdagi asosiy hamma mashinamizda rollar elektronniy bo'ladi. Gidravlika bo'lmaydi, burilishlari juda oson. Eko sport yuradi mashina, avtomat korobka, avtohold, 9.4 dyuymlik monitor. Ikkinchi pozitsiyasida luki bo'lmaydi, 360 kamerasi bo'lmaydi. Uchi bilan shunda farq qiladi. Keyin agar atmosferni minaman, metan qo'yaman deganlar bo'lsa, birinchi pozitsiyasini tavsiya qilamiz. 240 millionligini o'sha benzindan tanlamaydi, metandan tanlamaydi. Dehqonlarga juda mos. Balonlariga e'tibor beradigan bo'lsangiz, 17 balonda bo'ladi. Quyma alyuminiy diska. Keyin orqalari bunda ham diskivi, baraban bas. Ko'ti tashlab yubormaydi ikki tomonga. Minib ketayotganingizda tezligiga o'ziga o'zi javob beradi. Bagaji 570 litr. Keyin buni o'zini zapaska dagatka 16 dagatkasi bo'ladi. Bemalol almashtirib olib ketsangiz bo'ladi. Haligi kichkina bas. U vulkanizatsiya ham shart emas, ketaverasiz. Yetib olaverasiz. Mashinalar bizda asosan aytib o'tdim, yana bir bor eslatib qo'yamiz, shumkalari bo'ladi mashinada. Bunga garantiyasi biza DVS motorlik mashinalarimiz garantiyasi 150 ming kilometr motorga 5 yil elektronika bilan korobkaga beradi. Bular 3 ta pozitsiyada 240 milliondan 280 milliongacha. Bularga ham 25 million skidkasi bor. Bizda keyingi model Erkatoy modelimiz Tiggo 2. Tiggo 2 modelimiz bu bir turbina motorida 102 ot kuchi bo'ladi. 102 ot kuchi bu degani 5,5 ta rasxod qiladi shahar ichida. Ichlari polni eko ko'jada, oldi sidenalari isiydi, roli isiydi. Bemalol bu ham avtomat luki bor. Ayol kishiga shahar ichida minaman, taksida yuraman yoki o'zim uchun ishga deydigan odamlar uchun juda mos narsa. Bagajlari ham juda keng, 420 litr bo'ladi. Ko'rishlaring mumkin, bemalol kiyim-kechak, balobatlar hamma narsa solsalar ham bo'laveradi. Ichida buni ham 16 razmerlik dagatka baloni bo'ladi. Bunda 360 kamera yo'q, faqat parkovchnik kamera bo'ladi. Bu bitta pozitsiyada 17 dyuymlik balonda. Buni ham orqasi diskivi bo'ladi, baraban bo'lmaydi. Xo'p, ichki saloni bemalol mani bo'yim 180 bo'ladigan bo'lsa, men bemalol o'tirib minaman. Arqamdagi odam ham bemalol sig'adi. Bu bir turbinaligini hisobiga tezlanishi juda tez. Mashinaning o'zi ham yengil hisoblanadi. Shuni hisobiga mashina tez ketadi. Shaharning ichida minadiganlar uchun juda mos mashina hisoblanadi. Hozirgi kunda bizning salonda shu mashinalar bor. Qanaqasi, qanaqa rangi kerak bo'lsa, kelib xarid qilishlaring mumkin. Ishlaringni Xudo xolasa bir kunga qoldirmasdan bitkazib beramiz. Yana bir bor eslatib o'taman. Avtosalonimiz manzili Farg'ona shaharida, Axmbabavskiy massiv, Zakanal 3 da. Ertalab 9 dan kechki soat 7 gacha ishlaymiz. Murojaat uchun quyidagi raqamlarga telefon qilasizlar, operatorlar bog'lanasizlar. Sizlar kelsalar, test drive, trening hamma narsa bor. Bemalol kelishlaring mumkin. Hammalaringni kutib qolamiz.